Assalomu alaykum. Срочно tarvuz фурушай, срочно tarvuz sotiladi. Bugun 19-may kuni shu videoni imkoni boricha tarqatingizlar. Arzon bo'lib qoldi. Like bosib yaqinlaringizga tarqatib qo'yingizlar. Hozir adresini aytib o'taman. Jaloliddin Balxiy yana Kolxozobodda, Jamiyati Navoiy Qara byuroda, yangi turmushga qaraydi. Telefon nomerlarini aytayin. 202 72 77 76. Dsadi D 72 77 76. Yana 985 99 12 79. Mana shu nomerlarga telefon qilsanglar, 5 kilodan 9 kilogacha tarvuz. Pastda videolarni qo'yib o'taman. 20 somondan shtugi danasi bo'lyapti. Bir dona tarvuz kilaki emas. Ya dona tarvuz 5 so'm maqsad. Фрукты istay, срочно hozir hidim Xo'jandtayim, ya'ni ki men bugun Xo'janddaman. Borib palikni boshqa ololmadim. Egasi telefon qilyapti. Ikkita nomer, bitta nomer мешавад ekran. Ҳамин номерда занг мезанед, бемалол мехарида бародаро. Я поддержка кунед, ҳамин видеода поделиться кунед, лайк бизанед, комментарий бинависед. Комментарий yozib, qo'llab-quvvatlab layk bosingizlar. Ana shular biz Xo'janddamiz. Yana Gransida turibmiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.